Assalomu alaykum, aziz hamkorlarim va aziz kuzatuvchilarim. Yaxshimisizlar? Salomatliklaringiz yaxshimi? Bilasizlar, 20-dan keyin bizaga Irsaq kompaniyamizdan daromadlarimiz tushadi. Shu daromadlarimizni bir qismiga borib o'zim, oilam uchun shunaqa toster sotib oldim. И man anchadan beri olmoqchi bo'lgan o'sha qimmatbaho shunaqa мясорубка oldim o'zim uchun. Qizlar, qaranglar, shunaqa zo'r imkoniyatni sizlarga uyda o'tirib, onlayn ishlab, shunaqa o'zlaringizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni, yana uyingizga kerakli bo'lgan, deylik, har bitta narsani o'zingiz ham olsangiz bo'ladi uyda o'tirib. Shunaqa man bu ikkitasini oldim, yana bir ikkita unaqa texnika oldim. И bundan tashqari bolalarimga ham kiyimlar, shunaqalar oldim. Allohga shukur, mana uyda o'tirgan holda, qizlar, ishlab shunaqa olyapman, Allohga shukur. Sizlarni ham o'ylanib turmasdan ishlashlaringizni taklif qilaman.